Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Navbatdagi videolikni Gurgan shahrida 5 qavatli binamiz ikkinchi qavatida hamma sharoitga ega fayzli ikki xonadonimiz kvartira ijaraga chiqdi. Lokatsiya shahar hokimiyat. Спальня miz ko'rishlar mumkin. Televizorlarimiz chiroyli обой lar, oyoqdagi laminatlar yaxshisidan, jurnal ustollar, уголок larimiz ham yaxshisidan qo'yilib o'tilgan. Двухконтурный котёл larga прихожка zonamiz, koridorlarimiz bu yerda turma qo'yilib o'tilgan ekan, obunachilar. Joy dum pokiza, uyni egasidan safarda uzoq muddatda qo'ydi. Xullas, 1 yil, 2 yil, 4 yil odam demaydi. Спальня qimmat дубайский variantdan qo'yilgan ekan. Konditsionerimiz bor bu yerda, obunachilar. Radiatorlarimiz benimizga санузел larimiz joylashgan ekan. Санузел larimizda vanna, раковина, unitazimiz bor. Oyoq ham kafel bor. Eshiklari akva alyumin. Oshxonamizni jihozlansak, пылесос imiz bu yerda, холодильник imiz, gaz plitamiz, yana кухня miz. Samsung firmanikida kir mashina joylashgan ekan. Кухня lar, berimizda жемчуг свет, balkonimiz ixchamlashib o'tilgan, 4 odam choy ichmakka stolimiz, Eja firmanikini турецкий котёл lar, aristonlarimiz ixchamli, bu yerda televizor. Shunda narx navosini ekranda yozib qo'yamiz. Hozir mulk egasi safarda, bog'lanolmaymiz. Shuning uchun video tugatib turibmiz. Agar joningiz ma'qul bo'lsa, bemalol bog'lanasiz. Telefonlar 99 074 46 41 или 91 423 06 06 aloqachi. Urganch shahar hokimiyat obunachilarimiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Ishining joylarni ijara beraman, sotaman desa, bemalol bog'lanib, sotib berish, ijara qo'yib berish har doim xizmatdamiz.